Soft Academy o'quv markazimizda Ramazon oyiga katta skidlarni e'lon qildik. Agar siz O'zbekistonda bo'lsangiz, Uzum va Wildberries kurslarda, Rossiyada bo'lsangiz, Ozon va Wildberries kurslarda bizning kursimizda o'qib, biznes sirlarini o'rganishingiz mumkin va O'zbekistondan, Qirg'izistondan hamda Xitoydan olingan optim tovarlardan foydalanib, biznesingizni yuritishingiz mumkin bo'ladi. Xitoyda bizning jamoamiz a'zosi bor va zavodni o'ziga borib, Xitoy tilida gaplashib, eng arzon narxlarda Rossiyaga ham, O'zbekistonga ham tovar jo'natib berish imkoni bor va arzon narxda tovar olib ko'proq foyda olish imkoniga ega bo'lasiz. Ramazon oyida bizning o'quv markazimizda biznesni o'rganib 30 ta millioner shogirdlarimiz qatorida bo'lishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz muxlis. Isroilning gumanitar karvonga uyushtirgan zarbasi oqibatida 23 kishi halok bo'ldi. Isroil armiyasining G'azo shahri markazida gumanitar yordamga hamkorlik qilayotgan mahalliy faollarga bergan zarbasi oqibatida 23 nafar falastinlik halok bo'ldi. Aytilishicha yuk G'azo sektorining shimoliga yo'nalishi ko'zda tutilgan. Al-Jazeera telekanali xabar berishicha, Isroil G'azo sektori ma'muriy markaziga gumanitar yordam tarqatayotgan gumanitarlarga zarba bergan. G'azo shahri janubi sharqidagi Salon Andin avtomagistralining Quvvat chorrahasida joylashgan hudud yana o'qqa tutilgan. Qayd etish joizki, 14 mart kuni ham G'azo shahrida xuddi shunday voqea sodir bo'lgan. O'shanda 20 kishi hujum qurboni bo'lgan, 155 dan ortiq kishi jarohat olgan. Bundan oldinroq 29 fevral kuni Isroilning G'azo shahri janubida gumanitar yordam olishni kutayotgan falastinliklarga uyushtirilgan zarbasi oqibatida 118 kishi halok bo'lgan, 760 kishi jarohatlangan.